Ona yurtim bag'rida zuvolasi, Ay, Toshkent piyolasi. Uzr, aka, bola, gapga berilib qolibman. Qara, shokoladlardan oling, oling, oling shokoladlarni. Sen qarab o'tir, jim o'tir, qo'lingni ol. Shokoladlarni o'zim olib kelganman. Чёткий si bu Italiyadan kelgan, Italiya. Mana unisini qo'lingni ol deyapman. Italiyadan kelgan. Mana unisi Fransiyadan kelgan. Kuyov bola. Mana unisini Malayziyadan olib kelgan. Qo'lingni ol deyapman. Buni esa Rossiyadan olib kelganman, Sibir o'lkalaridan, sovuqdan. Harom. Ha, endi dadajon, men qaytsam, ha? E, o'tiribmiz o'g'lim. Biror narsa yoqmayaptimi? Shokoladlar yoqmadi. Yo, mana yoqmayapti mana. Otaveraman, u Ispaniyadan kelgan. Yo'q, hammasi yetarli. Hammasi yaxshi. Faqat mana bu narsani tezroq oldirib yubormasam, qo'limni kesib yuborishga to'g'ri keladi-da. Ay. Ha, jaramas, iflos o'g'il, man sen aybdorsan hammasiga. Seni deb opa ersi o'tib ketmasa bo'ldi. Ay, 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 bo'ldi. Zo'r uryapsiz. Yaxshi uryapsiz. Bu qanaqa uryapsiz? Faqat o'zingiz bolangizni uring. Men mana uni sug'urtirib kelishim kerak. Voy. Yo'ppana. Xayriyat tushum ekan, sal qolsa qamalib ketardim. Shokolad, e? Shokolad, shokolad turibdimikin? Una mattina mi sono svegliato.